Assalomu alaykum, братишкалар. Hozir 2013-14 yil Kobaltimiz bor. Bolalar toza, законный. 15 bolalar disk olamiz 15lik. Uchinchi pozitsiya, baxmal salon ishlab turibdi, 208 ming yurib turibdi, 208 751 kilometr, magnitofon. Ileri ishlab turibdi, konditsioner, mexanika. Mashinamiz zo'r. Oq rangda, краска, ko'tin krilida краска bor. Ko'rsataman. Oylik чехол qo'yilgan, mashinamiz tayin. Ko'rsatavering. Mashinamiz tayin turibdi. Mana metan. Metan yaqinda qo'yilibdi. 2 kun bo'lib yotir qo'yilganga. Mana ko'rinishlari. 95 millionga kelishib beramiz deyapti buni. Telefonlar 90 toza qo'yildi. Çok. Telefonlar 90dan 420 00 35 raqami TVTS qiziqqanlar. Telegram, WhatsApp bor deyapti. Aloqa chiqarasizlar. Mashina zo'r. Краска mana krelinde bor deyapti. Krelinde bor deyapti. Bugun ichidan o'tmagan o'ziniki deydi. Tekshirtirib olaversa, xudo xohlasa. Barter avtokredit ozroq yetar qarashib ham turadigan bor ekan. Bemalol aloqa chiqaverasizlar. Manzil Qoraqalpog'iston Respublikasi Berlin tumanida, do'stlar, mashina. Shu yerda turibdi. Avtositga turadi bu mashina. Avtositga boradi. Avtositda turadi. Shu avtositga borib xarid etib olaversa, xudo xohlasa, bemalol. Mana ko'rinishlar. Четкий. Shu yerda videoni yakunlaymiz. Sog' bo'lasiz, omon bo'lasiz, do'stlar.